Salom aziz tomoshabinlar. Ushbu rolikda sizga dunyodagi eng noyob mavjudotlardan biri bo'lgan mana bu quyon turi haqida ma'lumot berib o'taman. Ushbu noyob hisoblanuvchi quyon turini 1983-yilda kashf etilgan. Bu quyon turini birinchi marta Xitoyning Ili deb ataluvchi Qozoq avtonom okrugi hududida uchratishgan. Shu boisdan unga Ili pikasi deb nom berilgan. Ushbu quyon tur asosan tog'i toshlarda yashaydi va odamlar ko'ziga juda kam ko'rinadi. Bu kemiruvchilar odatdagi quyonlardan ancha kichkina bo'ladi. Ularning tana uzunligi 20 sm, og'irligi esa 250 g'ni tashkil etadi. Ushbu mitti quyonlar insonlar ko'ziga kam ko'rinishi bois ularning yashash tarzini o'rganish juda mushkul. Bugungi kunda ushbu quyonlarning soni taxminan 1000 tadan oshiqroqni tashkil etadi. Shu sababdan ular yo'qolib borayotgan jonivor sifatida xalqaro qizil kitobga kiritilgan.